assalomu alaykum do'stlarim, sizlar bilan Azik. Man o'zimni Azik UC xizmatini sizlarga taklif qilmoqchiman. Eng arzon, eng ishonchli va eng tezkor UC xizmati Azik UC xizmati bo'ladi akalar. Mana bu yerga qoldiryapman mana ma'lumot Azik UC adminimda kontaktini ham qoldiryapman mana chekkada va narxlarni ham qoldiryapman. Kirib ko'rib narxlar bilan tanishinglar. Sizlarga ma'qul bo'lsa, yozinglar adminimga, sraz javob yozadilar va tezda tushirib berishadi. Katta-katta UC olmoqchi bo'lsalar, men o'rtada turib berishman mumkin. Bemalol Azik chaqiring, Azik tursin, ishonchli deb через account orqali kirib to'lash kerak bo'lsa, men o'zim o'rtada turib beraman, garant bo'lib video vizit jo'nataman. Katta-katta UC olmoqchi bo'lsalar, akalar, Abdushay rahmat. Eng tezkor UC'ga marhamat qilib qolinglar. Azinexpert bookmaker kompaniyasi haqida eshitganmisizlar? Ularda juda ham katta koeffitsentlar, juda tezkor to'lovlar va juda ham ishonchli bookmaker bo'lib, mana promo kodim orqali registratsiyadan o'tsanglar 1 million 300 000 so'mgacha bonus yutib olishingiz mumkin. Strix kodni rasmga olinglar yoki ssilka kommentariyada bo'ladi. Nikini o'zgartirgan moderatorlar chopib tashlayman, chunki tanimayman-da keyin. Menga farqi yo'q, o'zgartiraman, tanimayman, lekin shu salom bersan, salom deyman, bo'ldi. Kimliklaringni bilmay turaman. Nega nikni o'zgartirolar ekan? Masalan, mana 3 yil oldin ham Azikdan, 5 yil oldin ham Azikdan, hozir ham Azikman. Nikni o'zgartira olmayman, kechiring, men o'zgartira olasiz niklaringni. Kimga hayronman, nima bor? San tanidim, Zirek, san nikni o'sha-o'sha uka, o'zgarmagan-ku niking. Ha, nikni o'zgartirgan moderatorlar gapiryapman. Nikni men o'zgartira olar biladi. Zor işler. Hammaga assalomu alaykum. Yangi kirganlar, hammaga assalomu alaykum. Davayche, like'larni 400 ta qo'yamiz. 1000 tadan keyin xudo xolasa boshlaymiz akalar. Xudo xolasa boshlaymiz. Azik aka, sizda 90 FPSmi yoki 60? 90. Fanatik. Qarang chekiga. Eng chekiga, tepaga. 90 turibdi, qarang. Va kill nik tepasi 90 turibdi. Ayt, odam bor ekan yerda. Odam bor ekan. Odam urilgan ekan, shu yurtda o'tdi. Ana mana bot ekan shekilli. Yo, odam ekan. Watch out. Ay, bot ekan. Hozir bir minut, mana shuni almashtirib qo'yaman, uni knopkasini hozir. F3 ni bossam, nima bo'lib qolyapti-da? Ay, bir endi knopka chiqib qoldi. Yo, bunday ekan bu. Avarim bor. Mana, yaxshi-ku, bering. Ha, bu yoqda. Mana knopka chiqib qoldi. Tamam, fazla ne gel? Davay. Watch out. Azay, gittik. Center tarafı. Center zonaya gittik.
Hoca Xudo xolos ertadan boshlayman yana 13 Pro Max'da. Bugun prosta hozir kech qoldim-da, ishlarimni bitirib endi kompyuterga o'tirgandim, o'zi soat 12 dan o'tkazibdi-da, ya'ni streamni boshlashim kerak bo'lgan vaqt bo'lib qoldi o'shanga. Men ham telefonni nastroyka qilib sira telefonda boshlamoqchi edim streamni. Ertadan Xudo xolos. Lekin kompyuterda o'ynab turaman, ora ora, chunki ana video qilish uchun. Video qilish maqsadida o'ynab turaman, chunki video chiqarib turishim kerak kuniga. Qachonki PUBG'ni boshladim telefonda. Ha, sekin sekin o'ynayapti, bo'sh bo'lgan paytda, lekin qizib ketar ekan, lekin ikkisilar bor. PUBG o'ynasa ham qizib tutib ketar ekan. Ye, Malika ham qiziydi. Ha, любой telefon ham o'ynasa qiziydi, orqaga kullar qo'yib olasizmi, yoki kullar qo'ymaysizmi? Yo'q, men hech narsa o'ynamayman. Prosta qiziydi-yu, yo, prosta qiziydi-yu, ha. Sizga qizilsa qotmaydi hali, chunki protsessorlar yangi-da. A bu ikkisilar qizilsa qotishni boshlar ekan, 60 FPS, bas sal tushib ketar ekan, ora orada, ozgina ozgina. Momentlarda. Shunaqa. Chunki o'zi protsessorlar yangi emas-da, eski-da, 3 yil 4 yil bu 3 yil ishlagan telefonlarda endi. XS Max. Da. Da yoki bitta. Yoki bitta kulyer qo'yib olar, orqasiga shu. Atak oddiy shunday ishlatsa uncha qizamas ekan, prosta PUBG'ga kirganda qizar ekan ikkisilar. Именно ikkisilar qizar ekan. Qattiq qizar ekan. Kim bo'li odam yo'q joyda boshida egalik, tipa botlarga qo'yib bergan joy edi. Agar butgan odam ko'p joyga tashlasa, vash tutlab ketar ekan telefon vash. Ikkisilar, Alex o'tdi endi lekin davr. O ishlash kada, unga ishlash qilib berdimlar, tipa ish qilib berganlar. O'ynaganlar, o'ynamaydi u, qiziqmaydi. O'zi kirib ko'chirib o'ynab ko'rdi bir. Yana 453 ta bo'pti like. Mana o'zi 500 ta bo'lib qopti, xudo xolasa like. Ketdik like bosmagan tag'ovlar like'dan bosvoramiz, kanalga obuna bo'lmagan obuna qilamiz. Hay, like bosamiz. Top lobby nechtalamiz? 10 ta suratni. Ko'ramiz, yo, poyga lobby qilamiz-ku, unda squad qilib olamiz poyga. Hamma mashina yuradi bari. O'chirib qo'yaman avtomatlar, ash o'chirib qo'yaman, hech qanaqa avtomat bo'lmaydi. Hatto odam. Man tatta bir odam bor, bir odam. Bu turibdi. Man tarafda emas, kimdir uni qildi. Mani istadi portlatdi kimdir, vup etdi. Nima qilyaptilar? Tushunmadim, hozir turib olib. Ikkalasi APK bo'lgan ekan. O'q ketdimi? Ha, nima gap, Faza, nima gap? Ayo, u jiyanim o'ynamaydi, PUBG senga o'xshaydi. Prosta ishga, UC servis yuritadigan jiyanim. O'shanga olib berganman ishga. Prosta kodda XS Max, kodda. Unisiga batarkasi ham yaxshi yetadi, batarkasini bitalmasa beraman. Kodda-yu telefon, batarkasi ham kodda. Ko'p ketadi, bemalol bir kunga yetadi. O'shanga olib berdim-da ishlashga bu. PUBG o'ynamaydi bu bola umuman. Prosta kecha ko'chirib o'ynab o'tiribdi, qiziqibdi, qiziqib ko'raychi bitta deb. O'ynamaydi, unda yotib olib bu. Ishlashga bo'laveradi-da ishlashga. Hatto. Angar ichidami? Tashqari chiqdi. Watch out. Ashitdi. Boot modam bo'lmas. Mark the location. Yana shu yurib degan bo'lar. Ande ul map. Mark the location. Watch out. Watch out. Şöyle knock verim. Şöyle gelmiş ötte. Yani emirata kayıtlıyız mı? Yo. Tez o telefonu götürüm ki. Geçim ki. Çünkü telefon... Prosta video üçün hem... Kim stream atışa kadar video üçün oynayıp duruşum mümkün.
Odam ekan, ko'ryapsizmi? Dim tashab ko'taryapti sherigim mana bu yerda. Watch out. Yo, men ko'rmayapman dimlarni. Ha, teparoqqa chiqish kerak, dimni orqasi ko'taryapti uni. Tomondan bosib ko'raman. Rahmat, Behruz, rahmat. Akala 520 kishi ko'ryapsa, qani ketdik, like'lar 1000 ta bo'lsa, 150 ga lobby, poygali lobby boshlayman deb kelganman. Akala poygali lobby. Qani ketdik, go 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 go. Agar aktiv zo'r bo'lsa, aktiv zo'r bo'lsa, like'lar ko'p qilsalar, 150 lobby ham ko'ramiz, xudo xolasa, qani ko'ramiz. Так что давайте, go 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 go. Like bosmaganlar, like'larni so'ramiz. Ana ketdik. Angarga kirib oldim, angarga. Qayda sizda angargami yo menda yo'q? Mana bunda, bunda. Oy, sikot ekan bu, pul sikot ekan. Pul sikot ekan shu yerda, aytib ber. Ayo, pam. Это куда я? А что ты куда я? А что ты куда я вообще играю? Я на тебя. Нас мыло, могло нас мыло. Я не говорю, ketdi. Buna ketdi. Tayyormisizlar? Kutganmi deylar poygali lobbylarni. Faqat shu otib tashlagan tikda qitmirlar chiqib qoladi-da shu. O'shani nikini ko'ra olamiz, shu qo'shmaymiz keyin shu. Otib tashlagan qitmirlar. Ya, arujan o'chib bilsam bo'ladi, faqat dropdan tushib qoladi-da, shunisi yomon. Shunisini to'g'rilab bilmagan hech ham bor. Arujan polni o'chib ishlasam dropdan tushib keladi. Osmondan tushib kelgan drop bor, ashdan tushib keladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hamplay, nega brat, tuzimisiz? Sizlar yaxshimi? Ko'rinmaysiz, brat. Uydagilar yaxshimi aka? Sog'omonmi hamma? Uje 620 ta like, akalar, uje 620 ta like. Qani ketdik, 1000 taga ozgina qoldi. 1000 taga ozgina qoldi. Akalar, ketdik, go go go. 1000 taga ozgina qoldik. 1000 ta like ozgina qoldik. Uka, Rever jon uka, jon uka, flut qilarman, jon ukam. Xo'p, qo'shaman, xo'p, qo'shaman. Rever, xo'p, uka. Ana gap yo'q. Akalar, menimcha like kerak bo'lsa, davlat like'larni bosib o'ramiz, kanalga obuna bo'lamiz. Belongs to us. We're the best.